tavsiya qilaman. Xo'p, keyingi kitob Tasodifga aldanganlar. Mani hayotimni tubdan o'zgartirgan kitob. Shak shubhasiz. Qaysi insonni fikrlashi sizga o'tib qolishini xohlardingiz deganda, men 1 sekund ham, yarim sekund ham o'ylamasdan Talib Nasim tanlagan bo'lar edim. Bu insonni fikrlashning chuqurligi, tasanno hayron qolmasdan iloji yo'q. Sababi ko'p. O'zbek tiliga ham tarjima qilinibdi. Qanchalik yaxshi tarjima qilingani men aniq bilmayman, lekin rus tilidagi kitobni ham, в принципе, intellektual nagruzka bilan o'qiladi. Mening Sergey degan kurdoshim bo'lar edi, g'irt rus, lekin men bu kitobni qo'liga berganimda o'qib tushunmagan. Davron что там написано degan, ya'ni bu yerda nima yozilgan, nima deyapti, hokazo. Kitob tasodifga aldanish haqida. Muvaffaqiyat o'z aslini olganda qatdan keladi. Nima uchun biz ko'p narsani noto'g'ri baholaymiz? Bu kitobni o'qiganingizdan keyin siz bu dunyoga ancha obyektiv qarashni boshlaysiz. Qo'pol aytaman, loh bo'lmaysiz qaytib. Sizni loh qilish o'ta qiyinlashadi, juda ham murakkablashadi. Shunaqa bir trezviy xayolingiz paydo bo'ladi. Siz go'yoki atrofingizdagi insonlar uxlab yotganda yoki may ichib olgandek tuyulishi mumkin. Sizga bu kitobni o'qib tushganingizdan keyin kitob ichida muvaffaqiyat kelib chiqishi, tasodif bizni hayotimizda qanaqa rol o'ynashi, nima uchun aynan inson uchun bu narsa tasodif, nima uchun oddiy bir-biriga bog'liq bo'lmagan holatlarni biz o'zimizcha bog'laymizda va qanaqadir ma'no ko'rishni boshlaymiz ichida. Hamma narsa shu yerda yozilgan. Bu kitobning avtori Talib Nasim tushunishingiz uchun 2008-yilda krizis paytida hamma krizisda pul yo'qotganda 500 millionga yaqin pul ishlagan. 3 oy ichida 500 million dollarga yaqin pul ishlagan. Undan oldin 89-yilda bitta firmani kollapsini oldindan aytish orqali birjada o'sha firmaning kollapsiga pul tikkani orqali bir kunda 40 million pul ishlagan. Ya'ni finansiy daho. Iqtisod dahosi desa bo'ladi bu insonni, shak shubhasiz. 2016-yilda pandemiya haqida intervyu bergan. Ya'ni pandemiyaga tayyorlanyapman deb o'sha paytda o'zida, ya'ni pandemiyadan 4-5 yil oldin men hozir pandemiyaga tayyorlanyapman va biznesimning katta qismini onlaynga o'tkazdim degan, ya'ni fikrlash o'ta chuqur. O'qishni tavsiya qilaman. Juda ham zo'r kitob. Ozgina tushunishga qiyin bo'lishi mumkin.